bitta yo'li Moskvaga ketish. Moskvaga ketib, Moskvaga katta studiyalar ko'p. O'sha yerda 1 yil 2 yil ishlab, undan keyin Gollivudga o'taman degan maqsad bo'lgan. Chotkий plan bo'lgan. Уже bir oydan keyin Digic Pictures'dan offer kelgan. Oyligimni ham bilaman, hamma narsani bilaman, уже ketish kerak. Shunaqa qilib Londonga ketganman. Vizani ham tez qilib berishgan. 20 funt bilan ketganman. Chimadan to'la roltim bilan tushonka. Birinchi proyektim Gor Verbinski degan rejissyor bor, anani qilgan. Pirati Karibского моря. Shunaqa xayollar bo'lgan. Bu sohadan chiqib ketsammi degan xayollar bo'lgan. Fantastik Beast degan фантастические твари, где их найти, да, русча, ну, Гарри Поттер приквела. Уша проект какой-то, я не вообще вах мали проект, потому что Гарри Поттер, я нома бар. Голливуд, я кинотеатр, где чекады, бутон дуня корады, я нарсала уже искр корады. Шуна хлоп кино чекса, расым я олып, интернет ке койен, шуна кызықшыла боген, да? Lekin Kanadaga ketish niyat juda ham qattiq bo'lgan. Torontoga ketib yuborganman. Sony Imageworks da вообще сказка ishlash, Microsoft ofisini tepasida bo'lgan. Monster of Caniculo, Spider-Man into the Verse, o'sha payt. Любовь, смерть и роботы degan сериал чыкты по Netflix, ушаны 13-чи эпизод эң яхшы эпизодлар аныкта. NPC-ге өткөнмүн, NPC-ден 1.5 жыл иштегенмин, Aquaman проектке алышкан, изначально, кийин Aquaman'дан кийин Sonic деген проект болгон. Ошо Sonic'те иштегенмин, кийин Pokemon деген проект болган, ошо Pokemon иштеп. Кыта проект ошо Король Шер баягы экранизация кылып чыкты. Кийин Jungle Book. Манымча Oscar алды. Digital Domain деген студия, мен эң жакшы көргөн студиям. 50 адам тарлап алышты, ошонун ичинде мен ам бар эдим. Pul berib 10,000 dollar stipendiya berib bir oy o'qitish programmasi bo'ldi. Hozir udalyonni Vancouver bilan Method degan studiya bor. O'sha Methodda ishlayman. Onam bilan gaplashganmanda o'zbekcha. Rus bola yugurib kelganmi? Из Ташкента degan. Из Узбекистана, я. Мысалы үшін 4000-5000 долларлы компьютер. Хама нарсан қыл берады. Четке кетіш үшін 4000-5000 инвестиция ма, мүмче катта инвестиция мас. Аниматоры контент проблема мас, да? Ең главный нарса портфолио. Портфолиодан главный нарса ел. Faqat pul motivatsiya bo'lsa, kirish shart emas. Chunki pul keladi. Bu soha yaxshi pul beradi. Xohlagan katta davlatingizga, boyiga rivojlangan davlatga borib sayohat qilib kela olasiz. 10 yil o'pitim bilan xohlasam Londonga ketaman, xohlasam Amerikaga ketaman, xohlasam Avstraliyaga ketaman. O'rgansanglar puldan ham ko'p narsa keladi. Faqat boshida pul o'ylash kerak emas. Dunyo ko'rdim. Ko'p davlatlarda bo'ldim. Har xil millatlar bilan tanishdim. Londonda men birinchi oyligim 38000 funt bo'lgan. Oyligimni ko'rganda boyagi nima bankda klerk oyligingiz zo'r ekan-ku degan, qayerda ishlaysan degan. Вообще zo'r ekan. Londonda juda ham qiyin yashash. Bilmadim qanaqa qilib yashaydi odamlar. Men 38000 oylik bilan ulab-ulab yashaganman. Vancouverda, Kanadada 60000 deb bizami. 60000 dollar yiliga. Opitnilar 200000gacha oladi. White Line suhbat.
ismim Akmal. 87 yil, 24 iyunda Qarshi shahrida tug'ilganman. 2-3 ta maktabda o'qiganman. Maktab ko'p qismini 1-chi maktabda o'qiganman, 1-chi gimnaziyada. Akmal Sultonov 1987 yil 24 iyunda Qarshi shahrida tug'ilgan. 1994-1997 yillar 2-chi o'rta maktabida, 1997-2003 yillar 1-chi gimnaziyasida, 2003-2005 yillar Toshkent shahar diplomatiya litseyida, 2006-2007 yillar Toshkent axborot texnologiyalari universitetida o'qigan. 2012-2014 yillar Rossiyaning Sankt-Peterburg shahridagi Algus studiyasida FX CD, 2014-2015 yillar Rossiyaning Sankt-Peterburg shahridagi Melnitsa studiyasida FX CD, 2015 yil Rossiyaning Sankt-Peterburg shahridagi Wargaming studiyasida FX CD, 2015-2017 yillar Britaniyaning London shahridagi DNEG studiyasida FX CD va Senior FX CD, 2017 yil Kanadaning Toronto shahridagi Mr. X studiyasida FX CD, 2017-2018 yillar Kanadaning Vancouver shahridagi Sony Imageworks studiyasida FX CD, 2018-2019 yillar Kanadaning Vancouver shahridagi MPC studiyasida Senior FX CD, 2019-2020 yillar Kanadaning Vancouver shahridagi Digital Domain studiyasida FX CD bo'lib ishlagan. Akmal Sultonov faoliyati davomida ko'plab Rossiya va Gollivud kino hamda multfilmlarda ishlagan. Jumladan Aquaman 2018 yil, Hotel Transylvania 2018 yil, Tau 2018 yil, Godless 2017 yil, Annihilation 2018 yil, Fantastic Beasts and Where to Find Them 2016 yil, A Cure for Wellness 2016 yil, Flight Crew 2016 yil, Fort Ross 2014 yil, 22 Minority 2014 yil, Skory Moskva Rossiya 2014 yil, Kicking Off 2013 yil, Gagarin Первый в космосе 2013 yil. Ingliz tilidan chuqurlashtirilgan maktab bo'lgan. Undan keyin diplomatiya litseyiga kirganman. Diplomatiya litseyiga kirganman, lekin tugatmaganman diplomatiya litseyini. 2 yil o'qib, noto'g'ri yo'nalish tanlaganman. O'sha payt qiziqish o'lgan va kirishdan oldin qiziqish kuchli bo'lgan. Lekin imtihonlarga tayyorlanish, boshqa ular juda ham qiziq bo'lgan. Kirib bo'lgandan keyin qiziqish yo'qolib qolgan. Chunki har xil darslar bo'lgan, misol uchun men kimyoni umuman yoqtirmasdim. Kimyo darslari yoki tarix misol uchun men umuman qiziq bo'lmagan o'sha payt. Ko'p shunaqa darslar, huquq. Shunaqa darsda ko'p vaqt olgani uchunmi, bilmadim. O'sha payt ko'p o'ylanish bo'lmagan, просто tashlab yuborganman bu. Tashlab maktabga qaytganman-da, maktab tugatib, 11-chi sinf tugatib, o'qish kirganman. Tatuga kirganman. Tatuda ham 1-chi kurs tugatmasdan tashlab ketganman. Tatuda ham xuddi shunaqa bo'lgan. O'qishga tayyorlanishga juda ham qattiq qiziqish bo'lgan. Matematikaga juda qiziqqanman o'sha payt. Ingliz tili yoshligimdan o'rganganman, chunki ingliz tili uncha qiyin bo'lmagan. Tayyorlanmaganman uncha yaxshi. Ingliz tili lekin yaxshi baho olib kirganman ingliz tili. Shu ins davrlarda shu Toshkentga kelganimda Gold Vision Graphics degan studiya bor edi. O'sha Gold Vision Graphics endi kompyuterga qiziqqanim uchun faqat shu narsaga tortaverganman, o'sha videoga, video sohasiga tortaverganman. O'sha reklamadan ko'rib qolib, Gold Vision Graphicsga borib ish kirganman. Ham o'qish, ham ish. Ish ko'payib ketgan. Ishga ko'p vnimaniya ketib qolgan, o'qish tashlab yuborganman. Shu bilan ishim boshlangan. Shu menimcha shu Gold Vision Graphics shu birinchi oyiga birinchi qadam bo'lgan VFX'ga. Gold Vision Graphics asosan video montaj bo'lgan. Lekin o'sha video montaj tam bo'sh bo'lgan vaqtlarim, montaj tez-tez qilib qolgan vaqtlar shu mayani o'rganganman. Men kino sohasida 10 yildan beri ishlayman. Kino sohasida именно VFX'da ishlayman. VFX'da har xil sohalar bor. Meni qiladigan ishim FXTD deydi, FX Technical Director. O'zbekchada, ruschada технический директор deydimi, технический
rejissyor pa effektim. Effekt misol uchun VFX-da ko'p boyagi departmentlar qo'lda ishlaydi, chunki xudojniklar va sinomi yoki animatorlar hammasi xudojnikli soha, lekin effektlarda kinolarda shunaqa effektlar bo'ladiki, qo'lda qilib bo'lmaydi. Misol uchun olov, suv, yoki har xil magical effects deydi, bularni qo'lda chizib bo'lmaydi, yoki qo'lda qilsa ham yo nerealistichni chiqadi yoki qiyin bo'lib ketadi. Shu ishlarni biz qilamiz. Mana shu soha bilan birinchi VFX kirganimda shu soha bilan boshlaganman, hali ham o'sha sohadaman. Qarshiliklar bo'lgan. Menimcha bu ishda ham qarshiliklar bo'ladi. Birinchi qarshilik shu o'qish bo'lgan. O'qish tashlab ketgan sababi ham shu bo'lgan o'zi. O'qishga ko'p vaqt ketgan. Unaqa bir o'zgarish ko'rmaganman, o'qishga qanaqadir qiziqish o'lganda. Birinchi qarshilik menimcha o'qish bo'lgan. U qarshilikdan shu o'qishni tashlab yutib ketganman. Ikkinchi qarshilik uydagilar qarshilik qilishmagan, lekin boshida tushunishmagan. Nimaligini? Chunki hozir ham misol uchun ko'p kishi VFX'da ko'p tushunmaydi, to'g'rimi? Shu misol uchun ota-ona bor, nima qiladi-ku? Xavotir oladi-ku, nima bolam nima qiladi kelajakda. Shu men notanish so'zlarni gapirgandan keyin hech kim tushunmagan. Uchinchi qarshilik qiyin bo'lgan, nima o'sha payt resurs bo'lmagan, o'qish resurslari bo'lmagan. Mayada misol uchun qanaqadir kitob yoki nima 3D Max'dan birinchi 3D Max'ni kolab ko'rganman. 3D Max'da umuman nima bo'lmagan. Nima qilishni bilmaganman, misol uchun programmani ochasiz, ko'p knopkalar bor, viewport bor, nima qilishni bilmaysiz. Shuna qilib. Lekin qiyinchiligini ham reshenyasi shunaqa bo'lganki, kitob, o'sha payt kitob bo'lgan. Video roklar bo'lmagan. Yoki help, F1 helpni bosasiz, help bilan o'qib chiqasiz. Faqat vasinam shunaqa narsa bo'lgan. Boshida 2010 yil oxirida уже men o'zimizda mana shou biznesda ishlash boshlaganman, o'sha boy Gold Vision studiyadan keyin. After Effects'da kliplar qilganmiz, kliplarga grafika qilganmiz. Shunaqa qilib уже qanaqadir qo'ldan kelishi boshlagan, o'sha aka motion graphics 2D 3D faqat qiziqish bo'lgan, lekin ishlatadigan joy bo'lmagan o'sha payt. Lekin 3D'ga qiziqish kuchli bo'lgani uchun hamma narsani yig'ishtirib uyib ketganmanda qarshiga. Deta bir 3 oymi, 4 oy faqat uyda o'tirib, faqat o'rganganman, Houdini'ni o'rganganman. Endi o'sha payt endi internet paydo bo'lgan, lekin internetdan kattaroq narsa ko'chirish qiyin bo'lganda. Esimda ana TorqueUz degan sayt bo'lardi. Hozir ham bormi, yo'qmi? TorqueUz'da odamlar Koreyaga yoki qanaqadir chet davlatga ketsa internet yaxshi bo'ladi-ku, pulga narsa skachat qilib beradi. Misol uchun ssilkani tashlaysiz, gigabayti necha puldir, esimda 10 ming so'mmidi o'sha payt, 5 ming so'mmidi gigabayt, shunaqa pulga narsa skachat qilib bergan. Ancha video roklar skachat qildirib olganman o'sha payt. Keyin uni olib kelib bergan bitta Koreyada yashaydigan odam. Shu uroklar bilan hamma narsani yig'ishtirib qarshiga ketganman. Faqat urok ko'rganman, keyin shu reel yig'iganman o'zimni. Shu reel yig'ib sababini ham bilmaganman, просто qiziqish uchun. Уже nima qilishni bilmaganman, shunaqa frustratsiya bo'lgan menda o'sha payt, chunki 3D'ga umuman o'sha payt nima bo'lmagan, potrebnost bo'lmagan, talab bo'lmagan. 3D'ga qiziqaman, lekin nima qilishni bilmayman qiziqish bilan-da. Misol uchun yoshim katta bo'lib boryapti. O'qishni tashlaganman, nimadir qilish kerak. Shouril yig'ib, qanaqadir shouril yig'qanman, mashinalarning animatsiyasi, qanaqadir Maya'da render qilganman, V-Ray yaqinda chiqqandi o'sha payt Maya uchun. O'sha V-Ray test qilib ko'rganman. Keyin bir minutlikmi, 2 minutlik rolik qilib 3D Center degan, 3dcenter.ru degan o'sha payt sayt hozir ham bor, lekin o'sha payt saytlar kam bo'lgani uchun Instagram bo'lmagan, hozir asno nima potok Instagramda bo'ladi yoki Facebookda bo'ladi. Shuni unaqa tema bo'lmagani uchun faqat shunaqa saytlar bo'lgan, forumlar bo'lgan, o'sha forumga zakachat qilib yuborganman. Keyin deta bir 10 kundan keyin odamlar yozishni boshlagan.
ko'pchilik yozgan Rossiyadan asosan, Rossiyadan, Armeniyadan yozishgan. Keyin Sankt-Peterburgdan bitta Yegor degan odam yozgan, studiya ochmoqchiman. Investorlar bor, hamma narsa tayyor, faqat specialist kerak, ведущий specialistlar kerak. Hozir shourilingni ko'rdim. Ishga kelish niyating bormi, ishlash niyating bormi degan. Men juda ham qiziqqanman. Hech narsani anaqa qilmasdan shu bor deganman, конечно, ishlayman. Deganman, keyin bitta testovый zadaniya berib ko'rgan. Где-то bir oy testovый zadaniyasini qilganman. Resurs bo'lmagan yana o'shanda ham kompyuterlar unaqa mashina emas, render hozir даже hozir ham misol uchun 5 minutlik rolik render qilish ancha azobda. Даже o'sha GPU renderlar chiqqan, hozir sal oson bo'lishi mumkin, lekin uni ham baribir masalasi bor. O'sha payt hozir tasavvur ham qila olmayman, qanaqa qilib где-то 3 minutlik rolik qilib berganman 3D-da. Качествосы, конечно, yaxshi bo'lmagan, lekin unga yoqqan, keyin hamma xarajatlarimni ko'tarib Peterburgga chaqirib olgan. Peterburgga borganimdan keyin 2011-yil yozda borganman Peterburgga. Borsam, nastreniyasi yo'q. Kutib olgan meni, o'zini uyiga joylashtirgan, где-то bir 3 oycha o'zini uni uyida turganman. Nastreniyasi yo'q, nima desam, planlar o'zgargan o'sha oyiga investorlar biznes qanaqadir решение noto'g'ri bo'lganmi, nimadir bo'lgan, u plan уже yo'q, studiya ochish plani yo'q. O'zi yaxshi odam bo'lgani uchun, boyagi nima deydi, vijdonli odam bo'lgani uchun menga aytgan, men ответственность borman-da, o'sha chaqirdim seni, nima qildim, vaqtingni oldim, o'shaning uchun xohlagancha tur, xohlasang qaytib ket. Hamma xarajatlaringni qilib beraman, xohlasang ish qidir, boshqa studiyalar ko'p. Ish topguningcha bemalol nima qilib degan. Bitta qiziq voqea bo'lganda, o'sha rolik zakachi qilganimda ko'p odamlar yozganda, keyin Avgust degan studiya yozgan o'sha payt. Qarshida bo'lganda Avgust degan studiya yozgan. Mashinada bo'lganman, internet bo'lmagan, yana internet kafega borib, Skype'dan gaplashganman. Keyin uyimda internet o'chib qolgan. U bilan срочно gaplashish kerak, u bilan gaplashganman, keyin 1 soatdan keyin yana gaplashamiz deyishgan. Men tez borib internetga pul to'laganman, internetni yoqtirganman. Uyga ketaverishda mashinada avariya bo'lganman. Mashinada avariya bo'lganman, shu bilan hamma narsa esimdan chiqib ketib qolgan. Ular uchun nima bu? Ne ответственный odam deganda, ikkinchi intervyuga kelmadi degan bo'lgan. Men yozmaganman, ham hech narsa demaganman. Просто avariya bo'lgan. Shu bilan esimdan chiqib ketgan, где-то bir 10 kundan keyin esimga tushib ketdi. Shu narsa. Bu bitta voqea. Keyin o'sha bu Igor yozishdan oldim. Keyin Igor bilan bo'lib, hali yozganman, keyin uzr shunaqa avariya bo'ldim deganman. Endi ular uchun kulgili voqea, kulgili bahona bo'lib tuyulganda. Keyin u studiyadan umidim uzganman, lekin zo'r studiya edi. Shourilarni ko'rganman. Rossiyskiy topovoy boy kinolarni qiladigan studiyalardan bittasi edi. Keyin Peterburgga borgandan keyin yana bitta yozib ko'ray shularga deganman. Yozsam, keyin ular kulganda, keyin bo'ldi avariyadan chiqdingmi, komadan chiqdingmi deb kulgan. Keyin bo'pti-ki Peterburgda bo'lsang key degan. Key gaplashamiz degan. Borgandan keyin o'sha kunni o'zida qolganman. Studiyada qolganman, ertalab borganman, ishga qolganman o'sha kun. Lekin ish rotoskop boyagi bilasiz, rotoskop maska kesish eng nima deydi, qora mehnatda bizani ishda. Eng ani ne kvalifitsirovanniy ish deydiku. Hozir misol uchun rotoskoping hammasi Indiyaga ketgan, outsors bo'lib, hech kim rotoskoping qilmaydi bizada. Rotoskopingda o'tirganman. Bir oychami rotoskop maska kesib o'tirganman. Keyin o'shanda ham parallelni har xil programmalar aslida Houdini'ni o'rganib yurganman. Keyin ularni pipeline shunaqa, faqat Houdini. Maya'da qanaqadir animatsiya bo'lishi mumkin, lekin ko'p narsani Houdini'da qilishgan. Qisqasi, kunduz kuni rotoskoping bilan shug'ullanaman, ularni ishini qilaman, kechqurun qolaman studiyada i Houdini'ni o'rganaman. Kompyuterlar mashina, resurs bor. O'sha boyagi Houdini'ni o'rganib yurgan paytim qarasam boshqa parallelni proyekt, Gagarin degan proyekt ketgan, Gagarin первый в космосе. O'shanda bitta zadacha bo'lgan, bitta sekvens bo'lgan, raketa uchishi, raketa uchayotganda birinchi eng katta, eng qiyin effekt tutun chiqishi, o'shani simulyatsiyasini qilish kerak bo'lgan.
Keyin har xil mayda ikkilamchi simulyatsiyalar, secondary deydi, vtorichkalar raketada misol uchun rossiyskiy raketalarda boyagi bak atsek bo'ladi. O'sha bak atsek qizib ketmasligi uchun uchayotgan payti uni boyagi жидкий nima bilan, жидкий азотmi, nima qanaqadir nima bilan muzlatishadi. O'sha muzlatishganda muz tushadi. Boyagi korpus muzlangan bo'ladi, uchib ketayotganda любой nima reference ko'rsangiz, o'sha boyagi muzlar tushishida shunaqa simulyatsiya qilish. Har xil qiyin simulyatsiyalar bo'lgan. И 3 oydan beri bitta bola shu ish bilan shug'ullanayotgan. Rezultatlar qanaqadir bo'lgan. Men qiziqib shu zadachani olganman-da. Qiziqib zadachani olib, hech kimga aytmasdan просто qilib yurganman. Hech kim ko'rsatish ham niyat bo'lmagan. Menda ham ana nima deydi? Imposter degan sindrom bo'ladi-ku, hammada bo'ladi-da, boshida imposter sindrom. Men u narsani qila olmayman, hali men kuchim yetmaydi deb o'ylayverasiz-da o'zi. Lekin men haqiqatan ko'p o'qiganman-da, ko'p nima qilganman, o'sha yetarli bilim bo'lganda, o'sha yetarli navik bo'lgan o'sha narsaga. Chunki fluid simulation, ya'ni o'sha simulyatsiya dima, simulyatsiya tutunlarni simulyatsiyasi, har xil jidkislarni simulyatsiyasi juda ham qiyin narsa. Men faqat o'shani o'rganganman-da, nimagadir qiziqish shunga bo'lgan. Keyin bir ikkita testlar qilib ko'rganman. Uni случайно ko'rib qolgan direktor. Случайно ko'rib qolganda, keyin kim qildi buni degan? Men qildim. Desam, keyin shu bilan boshqa rotoskopiyani qilmaganman. O'shandan keyin oila ham o'zgargan, hamma narsa o'zgargan. O'shandan keyin yaxshi start bo'lib ketganman nimanda. Deta 6 oydan keyin главный simulyatorchi bo'lganman. Qanaqa proyekt bo'lmasin, agar любой simulyatsiya bo'lsa, suvmi, tutunmi, olov, shunaqa simulyatsiyalar faqat menga berishgan. Undan keyin shu 1.5 yilmi, почти 2 yil avgustda ishlaganman. Keyin menda shunaqa boshidan shunaqa nima bo'lgan, o'zi вообще boshidan boy o'qishda ham bitta joyda ko'p qola olmaganman-da. Sababini bilmayman, lekin bitta joyda ko'p to'xtab qola olmaganman. O'zi в целом yaxshi narsa emas-da bu, bitta joyda o'sadi-ku daraxt ham. Menda shunaqa narsa bo'lmagan. Lekin meni karyeramda juda ham katta plus bo'lgan, mana shu bitta joyda qolmaslik. 2 yil eng uzoq ishlagan studiyam mana shu avgust bo'ladi. Keyin undan keyin boshqa studiyaga o'tganman. Avgustda qolardim, ishlayverardim. Men idealni studiya bo'lgan, просто ani studiyani strukturasi o'zgargan ozgina, proyektlar o'zgargan, уже nimadir yoqmasa men shunaqa nimam bor, odatim bor, o'zgartiraman. Agar nimadir yoqmasa qo'rqmayman boyga o'zgarishdan. O'zgartirib tashlayveraman. Yashash joyimni ham, ishni ham, даже professiyani ham. Melnitsa degan studiya bor, mas Piterda. Hamma bilsa kerak bu studiyani ham. Qanaqa multfilmlar qiladi? Faqat multfilm qiladi ular. 2D multfilmlar qilgan boy. Branzit degan rejissyor bor. Oskarga nominatsiya bo'lgan. O'sha Branzit главный rejissyor. Zo'r multstudiya. Boyga 3 богатыряны qilgan studiya. O'sha studiyada ishlaganman keyin avgustdan keyin. Deta 1 yilcha o'sha studiyada ishlaganman. Keyin yaxshi bitta predlojeniya kelgan nimadan? Wargaming degan boyga tank qiladigan, o'yinlar qiladigan studiya bor Minskda. Uni Peterburgda nimasi filiali bor. O'sha filialga yaxshi bitta pozitsiya chiqqan, balado pozitsiya, puli ham yaxshi, oyligi ham yaxshi. И zadachalar ham menga bo'lib qiziqroq bo'lgan. Gudinida boyagi bitta proyekt bo'lgan, World of Warships degan proyekt, hozir уже o'yin chiqdi. O'sha proyektga reklamni rolik qilish kerak bo'lgan. Ularni o'zim o'sha igravoy studiya o'zining vizualni effekt studiyasini ochgan, чтобы faqat o'sha proyektni zadachalarini qilish uchun. И o'sha proyekt o'sha studiyaga o'tganman. Zadachalar qiziq bo'lgan, boya aytganimda faqat suv zadacha bo'lgan, menga suv juda qiziq bo'lgan, okean boyga large scale simulations deydi, boyga
katta masshtabdagi simulyatsiyalar, okean, har xil vodopad yoki shunaqa narsalar yoki zirhlar ko'p bo'lgan va portlashlar ko'p bo'lgan shunaqa zadachalar qiziq bo'lgani uchun o'sha studiyaga o'tganman. U yoqda ham 1 yil ishlaganman. 1 yil o'sha studiyada ishlagandan keyin shuncha Rossiyada ko'p boyga mendan oldin boshlagan odamlar bo'lgan. Ularni kurslarini ko'rib yurganman yoki internetda gaplashib yurganman ular bilan, forumlarda gaplashib yurganman yoki har CG event degan boyga bir yilda bir marta Rossiyada bo'ladigan konferensiya bor, shu yerda ko'rishib ular bilan nima qilib yurganman. Ular hammasi bitta-bitta Vancouverga, Londonga, keyin Amerikaga ketishni boshlagan. Ulardan bari o'rnak olib yurasiz-ku baribir, o'zingizdan tepada, karyerangizdan tepada yurgan odamlar bilan. Ushlardan o'rnak men ham уже keyin ketishni orzu qilishni boshlaganman. Chetga ketib o'sha boshqa katta studiyalarda ishlashdim. Qarasam portfolio qilish kerak. Mening portfolioim hali chetga tortmayapti o'sha payt. Keyin bitta yo'li Moskvaga ketish. Moskvaga ketib, Moskvaga katta studiyalar ko'p, yaxshi kompaniyalar, yaxshi kino prodakshnlar ko'p. O'sha yerda 1 yil, 2 yil ishlab, niyatim mana 1-2 yil ishlab, keyin Yevropaga kichkinaroq studiyaga o'tib, undan keyin Gollivudga o'taman degan maqsad bo'lgan, chotki plan bo'lgan. Qayerga o'tishim, Moskvaga borib qayerda ishlashim, keyin Moskvadan chiqib Yevropada, Vengriyada Jijik studiya degan bitta studiya bor, o'yinlarni nimasini qiladi, treylerini qiladi. O'sha studiyaga boraman deb plan qilganman. Chotki plan bo'lganda, nima qilish, anaqadir boyagi sxemasi bo'lgan. O'sha sxema bilan eng qizig'i o'sha sxema ishlaganda. Lekin sal boshqacha ishlagan. Nimani o'ylasa shu narsa tortib ketaverar ekanda o'zi. Moskvaga o'tganman, Moskvaga ko'chganman, CG Factory degan studiyaga kirganman. SSR bitta kinofilm bo'lgan, Passager degan. Eski proyekt, eski kino. Samolyotda qolib ketishadi, keyin samolyotda uchib turgan vaqt remont qilishadi, shunaqa narsa bo'ladi. Shunga o'xshagan, aniq esimda yo'q, o'sha proyektda remake bo'lgan. O'sha unda ham effektlar ko'p-ku. CG Factory qilgan treylerni qilish kerak. Biz treyleriga qo'yganman. Treylerda bir 2-3 ta shot qilganman, keyin qarasam Digic man faqat internetni qarab yurardim, lekin qanaqa studiya kimni qidiryapti, qanaqa ishchi qidiryapti, o'shani qarab yurganman. Qarasam Digic Pictures nimani qo'ygan? Объявление qo'ygan. FX artist, FX DJ kerak degan. Yozsam javob kelgan. Intervyu qilamiz, gaplashaylik. Skype'da intervyu bo'lgan. Qabul qilishgan. Men planim bo'yicha 1 yil 2 yil Moskvada ishlash, o'sha 1 oydan keyin Digic Picturesdan offer kelgan. Oyligimni ham bilaman, hamma narsani bilaman, o'sha ketish kerak. Menda plan bunaqa bo'lganda, o'zi boshida sal boshqacharoq bo'lgan. Digic Picture, keyin undan keyin Londonga double negativega o'taman deganman, keyin undan keyin Kanadaga ketaman degan. Offer qabul qilganman, faqat uni viza sal qiyinroq ekan, Schengen viza, rabochiy viza qilish qiyinroq ekan, sal vaqt olar ekan, 6 oy vaqt oladi degan. Yaxshi 6 oy kak rasman proyektni tugataman, bemalol boraman deb tursam, Dnekdan nima kelgan, объявление kelgan, FX studiya qidiryapmiz. Просто qiziqishga Dnekga yozib yuborsam, undan ham intervyuga taklif kelgan. Intervyu olsam, ertasi kuni bo'ldi qabul qildik, mana bunaqa oylik. Agar rozi bo'lsang, offer deydi, offer letter deydi, oylik kontrakt jo'natishadi. Agar rozi bo'lsangiz, qo'l qo'yib yuborsangiz bo'ldi, o'sha keyin viza qilish protsessi ketadi, boshqa protsesslar ketadi. Men boshim aylanib qolganda, chunki birinchi problema hali proyektni endi boshladim. G'alati bo'ladi proyektdan proyekt tugatmasdan ketsa, men umuman niyatim yo'q, misol uchun Rossiyan studiyalari bilan yomon atnashinga bilan chiqib ketish. Nima qilishni bilmasdan yurganman o'shanda. Kulguli problemada, misol uchun bir tarafdan xursand bo'lish kerak, to'g'rimi? Misol uchun 5 yillik planingiz 2 oyga qisqardi. 2 oygacha qisqardi. Ikkinchi tarafdan hali tayyor emasman, moralni daraja tayyor emasman ko'chishga. Lekin vazmonchni qo'ldan boy bir bo'lmaydi. O'sha payt daraja finansovidan tayyor bo'lmaganmanda, chunki Rossiyada hech qachon qiynalmaganman puldan. Misol uchun pul yaxshi nima qilgan, lekin
muhit shunaqa bo'lganda, muhit shunaqa bo'lgan yashash. Misol uchun o'zbeklar Rossiyaga borsa, tintiniga ekonom qilib yashaydi-ku. Mani muhitim unaqa bo'lmaganda, yonimda hammasi studiyada ishlagan, yaxshi pul topib yurgan nimalar. Biz topgan pulni o'zimiz ketkazganmizda, shu misol uchun Rossiyada nech pul topsangiz ham komfortni yashayman desangiz, ketaveradi, yig'ish qobiliyati bo'lmasa, pulni asrash qobiliyati bo'lmasa nima emas. O'shaning uchun yonimda misol uchun zanachka pul bo'lmagan hech qachon. Endi puldan qiynalmaganman, oilidan oilaga yashamaganman, lekin unaqa misol uchun Rossiyadan Londonga ko'chish uchun ancha pul kerak bo'ladi-da. Hech bo'lmasa 15 ming, 20 ming dollar bilan chiqib ketish kerak bo'ladi, hech bo'lmasa. Yaxshi nima deydi? Hamma narsa joy-joyida bo'lish uchun. Kasal bo'lib qolganman keyin. Kasal bo'lib qolganman. Boyik problema hali ham bor. Nima desam, nima qilishim kerak man, shunday yaxshi chiqib ketishim uchun. Kasal bo'lib qolib, keyin 2 haftam ishxonaga ishga bormaganman, lekin ishdagilarga aytganman, kasal bo'lib qoldim. Ya, qish paytida shamollaganman. Gripp degan, yaxshi borib nima deydi, ishlab bo'lmaydi gripp bilan. Shunaqa gripp, shunaqa bo'ldi, kasal bo'lib qoldim, 2 hafta chiqa olmayman deganman. Ular jahl chiqqan ekanda o'sha payt, chunki men hozir tushunaman, o'sha payt uni tushunmaganman. Treyler degan narsa juda atvesin narsa-da, uni kechiktirib bo'lmaydi. Menda juda ham важный shotlar turgan, важный zadachalar turgan. 2 hafta kasal bo'lib chiqmasam men nima qilaman? Hayda borishgan men studiyada. Hamma problemalarim yechilganda shu hayda borgandan keyin. Men xafa bo'lishni ham bilmayman, xursand bo'lishni ham bilmayman, chunki uvolin degan narsa yomon narsa-da, bari tep ketadi odamga. Bir tarafdan, ikkinchi tarafdan hamma problemalarim bo'ldi, yechildi-da. Solishim studiyaga nima deyish kerak, direktorga kirib gaplashish kerak, bu narsalar problemalar yo'q. Shunaqa qilib qanaqadir ishim to'g'ri bo'lib ketavergandi. Hozir eslasam, misol uchun xuddi ana bitta narsani plan qilib qo'ysangiz, o'zi qisqarib ketaverar ekanda o'zi. Bitta gap borki, возможность deydi, возможность har doim bor ekanda возможность. Возможность yo'q degani, bu degani возможностьga hali tayyor emas odam degan. Men shu payt prosta tayyor bo'lganmanda. Hamma narsam tayyor bo'lganda, plan qilganman, optim bor, shourilim bor. Men hozir eslab endi o'zim boyiga opt bilan tushunaman shu narsani. Shu payt hamma narsa tayyor bo'lgan, hamma narsa boyiga meni foydamga bo'lib ketaverganda, keyin shunaqa qilib Londonga ketganman. Londonga vizani ham tez qilib berishgan. Deta 15 kunda viza qilib berishgan ularni. Spetsialni programmasi bor ekan. Voy kreativni odam creative and sports deydi. Voyga vizani nimasi? Vizani toifasi turi. Tier 5 viza deydi Londonda. Ularni tez qilib berar ekan. Ko'p kelib beradi, misol uchun 2 yilga, 3 yilga beradi. Shunaqa qilib 2 yillik viza qilib berishgan sarasi. Shu bilan yanvarda 2015 yanvarda ketganman Londonga. U ham qiziq bo'lgan, Londonda ham boy aytdim-ku, finansiyaviy tayyor bo'lmaganmanda men Londonga ketishga. Undan ham tashqari boy oilaviy bir ikkita kutilmagan voqealar bo'lib qolib, xarajat ustida bo'lib qolganmanda. Shu ketishdan oldim. Ancha xarajat qilib yorganman. Yonimda vobshe pul qolmagan. 20 funt bilan ketganman Londonga. 20 funt qanaqa vijovat qilganman, chunki ularni relocation package degan narsasi bor. Studiya misol uchun boshqa davlatdan odam chaqirsa, bir oy poddержка qiladi, uy joyingiz bo'ladi, oteldan joy qilib beradi, biletingizni olib beradi, даже aeroportdan chiqsangiz, boy voditel jo'natishgan bo'ladi, nima deydi? Transportdan hammasi ichida-da. Shu Londondan boyiga otelgacha yetib olishim bir so'm xarajat qilmaganman. Yonimda 20 funt pulim bor. Chimadan to'la kiyimlarni minimal olganman, chimadan to'la rolton bilan tushonka. Chunki bir oy bilaman, bir oy pul bo'lmaydi. Bir oy 20 funtga yashashim kerak. Bu fantastika, 20 funtga yashash Londonda fantastika. Даже o'sha payt misol uchun bitta avtobus ham 4 funt. Borib kelishingizga 8 funt ketadi. 2 kun borib kelsangiz o'sha 20 funt yo'q. Internetim ham yo'q, hech narsa yo'q. Borganman. Wi-Fi bor nimada, otelda.
Ateldan Wi-Fi'dan qarab olaman boyagi nima marshrutni. Keyin ertalab soat 6 da chiqaman. 1.5 soat, 2 soatlik yo'l. Pishkom. Pishkom borib, pishkom qaytaman. Shuna qilib bir oy qatnaganman. Prestijni studiyada ishlayman. Prestijni joyda, birinchi zona deydi. Eng qimmat, eng ana center Londonda. Voy Oxford Street degan ko'chasi bor, eng известный ko'chalardan bittasi. O'shaning yonida studiya ham. Double Negative juda ham katta studiya. Eski studiyalardan bittasi. Mana bu 98-yil ochilgan. 98-97-yil adashmasam. 20 ta Oscar olgan studiya. Harry Potter katta vendorlarni Harry Potter o'qigan. Любой katta kino Голливудский katta kino bo'lsa, любойда qatnashgan, почти hammasida qatnashgan. Interstellar Oscar olgan. Fantastic Beasts Oscar olgan. Oscar bilmadim uni. Interstellar aniq olgan Oscar. Ruscha, o'zbekchada bilmadim. Guardians of Galaxy. Shu Marvel va hammasi proyektlari, Marvel Warner Brothers, DC, WBDC. Shunaqa studiya, juda ham nufuzli studiya. Men umuman o'sha payt xayolim kelmagan unaqa studiyada ishlash. Double Negative'da 2 yil ishlaganman. 1.5 yil ishlaganman, to'g'riroq. Birinchi proyektim Gor Verbinski degan rejissyor bor, anani qilgan. Pirati Karibskog'a mori qilgan. O'sha rejissyor Curve of Wellness degan proyekt qilgan, yangi proyekt, juda ham injiq proyekt bo'lgan. Men uchun sinov bo'lgan proyektlardan bittasida, chunki o'sha proyektga kelib men shunaqa xayollar bo'lgan, bu sohadan chiqib ketsammi degan xayollar bo'lgan. Juda ham qiyin bo'lgan. Juda ham qiyin proyekt bo'lgan. Ikkita supervisor haydalgan, kamida bitta supervisor ishdan ketgan o'sha proyektdan keyin. Juda ham bardak nima bo'lgan proyekt bo'lgan. Birinchi kelganimda studiyaga meni adashtirib bizda FX bor, FX, keyin CFX bor. Tekaning deydi. FX olov boyiga, grubo qara naturalni boyiga, prirodniy yavleniyalarni qilsa, prirodniy yavleniya bu zirif, portlash, shunaqa narsalarni qilsa, CFX jonli narsalarni qiladi. Hayvon har xil yoki odam sochlarini, soch simulyatsiyasi yoki muskullarni simulyatsiyasi, qanaqadir monster bo'lsa, o'shalarni muskullarini, soch shunaqa simulyatsiyalar. Meni adashtirib CFX'ga tiqib yuborishgan. Men bilmaganman narsani. Qarasam, birinchi zadacham kiyik bo'lgan. O'sha kiyikni furini qilib berish kerak bo'lgan, nimasini. Sochini, junini deydimi, o'shani simulyatsiyasini qilib berish kerak. Birinchi zadacha nima deyishni bilmayman. Gap hozir misol uchun bilaman nima deyishda, просто chaqiraman, mani ishim emas-ku bu deyman. O'sha payt endi andisha bo'lgan, boy katta studiya nimasi bosadi, boy ответственность bor keyin. Shunaqa qilib bir oy o'sha CFX, o'sha effekt qilganman. Jun qilib berganman, даже приниматом shot 2-3 marta daily nimalarga kirib, review'ga kirib, ko'rib, kommentariyalar olib, ularni to'g'irlab, o'sha shot topshirib olganman. Keyin bilib qolishgan, keyin man supervisorim Andrew degan bitta bola edi, keyin o'sha sani oting Akmal degan, ha Akmal. Sen bir oy oldin kelgansan, lekin hali ham meni spiskamda yo'qsan, qabul qilib olmaganman sani, nima qilib yuribsan degan. Ishlayapman, mana birinchi tasdiq qildim, keyin bilishsa menga adashib berib yuborishganda. Shunaqa qiziq voqea bo'lgan. Shu 2 yil, 1.5 yil ishlaganman. O'sha proyektdan chiqib qolganimdan keyin Fantastic Beast degan fantastik tvari, где их найти deydi ruscha nomi. Гарри Поттер приквел. O'sha proyektga qo'yishgan. Endi u вообще vahimali proyektda, chunki Гарри Поттер degan nomi bor. J.K. Rowlingni nimasi yozgan asari bo'yicha endi kitoblarni o'qiganmiz Rowlingni, Гарри Поттер kitoblarini o'qiganmiz. Odamga nima bosadiki? Lekin vodushovlyonni o'sha proyektga kirganman, keyin komanda ham zo'r bo'lgan komanda. Birinchi, ikkinchi task nimalarda zadacha berganda tez-tez qilib berganman, kachisini qilib berganim uchun meni sezishganda boyagi e'tibor jalb qilganmanda, keyin
bitta отдельно boy distraction team deydi, boy qiyin effektlar, boy razrushenialar qiladigan boy uylarni buzilishi shunaqa shunaqa komandaga tiqib qo'ygan. Endi u nima deydi? Nufuzli joyda, bu nufuzli boy komanda hisoblanadi. Modni effektlardan bittasi. Keyin o'shanda bir 9 oy umuman o'tib ketganini bilmay qolganman, vaqt o'tganini. Chunki zo'r proyekt bo'lgan, juda ham yoqqan. Mana ularga yoq, ularga yoqqanman. Keyin uje Kanadaga harakat qilish boshlagan, chunki boshidan Kanadaga ketaman deb yurganman. Kanadaga havas bor edi. O'sha dars boshida boshlab yurgan, o'qish tashlaganimda ham o'qishga kirish niyatim bor edi. O'sha mana shu sohada VFS degan maktab bor Kanada, Vancouverda. Vancouver Film School degan maktab bor, VFX'da o'qitadi. O'z boshida niyatim o'sha Vancouverga ketish bo'lgan. Birinchi o'qishga, keyin o'sha ishga kirganimdan keyin hatto ishga, mayli o'qish, o'sha o'qish kech bo'ldi, ishga. Vancouverga harakat qilishni boshlaganman, keyin bir-ikkita predlojeniyalar kelgan. Studiyada double negative o'z ko'p studiyalarda artist manager degan pozitsiya bor, odam bor. Masalan, 10 ta, 20 ta specialistlarning bitta menejeri bo'ladi. U menejer nima ish qiladi? Kontrakt, masalan, 1 yil ishlaganingizdan keyin yoki yarim yil ishlaganingizdan keyin oylikni ko'taraman deysizmi, boshqa qilasizmi? To'g'ridan-to'g'ri nimaga ma'muriyatga kirmaysiz-da, boyga administratsiyaga kirmaysiz-da, o'sha menejeringiz bilan gaplashasiz. U menejer siz tomonda sizni foydangizga nima qiladi? Misol uchun, agar sal oqsasiz, misol uchun, produktivnost past bo'lsa, kelib aytadi, "Sen produktivning past yoki kechikib kelyapsan." Shunaqa poddержка, grupa poddержки degan odamda HR, boy HR отделi bo'ladi, human resource o'sha отделdagi odam, menejerga o'xshagan odam. O'sha menejer bilan ham yaxshi bo'lib qolganman. Uni niyati meni qoldirish, menga predlojeniya kelgan, уже double negativdan постоянный kontrakt beramiz. Постоянный kontrakt studiyalarda juda ham qiyin olish. Ayniqsa Londonda, chunki постоянный kontrakt uchun studiyalarning juda ham ko'p nimasi bor. Ответственность, deydimi? Уже ответственность bor. U постоянный kontrakt bergandan keyin ancha-munchaga kontraktni rostogint qila olmaydi, hayda olmaydi. Haydasa ham qanchadir pul berish kerak. Ishdan bo'shatsa ham. Shunaqa tomonlari bor. Studiyada kamdan-kam odam oladi postoyanni kontrakt. Menga shu postoyanni kontraktga predlojeniya kelgan. Aytdim, postoyanni kontrakt qilib beramiz. Keyin VNJ qilib beramiz Londondan. VNJ ham qiyin narsa. Velika Britaniyada juda ham qiyin narsa. VNJ VMJ emas, PMJ ekan, PMJ. PMJ постоянное место жительства дейді. Мысалы үшін, визада ішілі, пропискеге оқшаген нәрсе, PMJ паспортке оқшаген нәрсе. Деярлі Англияны фуқарасыз. Көп возможности берады, мысалы үшін, PMJ. Шынақы нәрселі болған, лекін Канадаға кетшімес болған, ният жүдайым қатта болған, Торонтоға кетті орған мәнке. Ular juda ham nedovolni bo'lgan, nima qilgan, bekor qilyapsan. Keyin Torontoga borib ham даже men ozgina o'yladim, menimcha noto'g'ri ish qildim, chunki agar o'sha yerda qolib yana bir 5-6 yil ishlasam, boyiga karyerni lestnitsiga ko'tarilib, boshqa pozitsiyaga o'tardim degan narsalar bo'ldi, lekin hozir unaqa o'ylamayman, yaxshi ish qilganman men Kanadaga ketib. Torontoda Mr. X degan studiya bor, o'sha studiyaga ketganman. Mr. X'ga. Mr. X to'g'risi yoqmagan uncha serial qiladigan studiya. Men endi double negativda yaxshi komanda bilan ishlaganman, yaxshi proyektlarda ishlaganman. Mr. X kelsam sal zerikarli bo'lganda 8 oy ishlaganman. O'zi 2 yillik kontrakt bo'lgan Mr. X'da. 8 oy ishlaganimdan keyin yana ketish, yana studiyani almashtirish niyati paydo bo'lgan. Keyin yana yozsam Sony Imageworks dan predlojeniya kelgan. Keyin Vancouver ko'chganman, o'sha oxirgi niyatim o'sha Vancouver edi. Sony Imageworks da ishladim ozgina. Bitta proyektda ishladim. Multfilmda keyin
каникулы монстров, монстров каникулах, ну, отель Трансильвания. Бір ел ішіладым, соны имеші болса, кейін NPC-ге өттім. NPC-ам кәтті студия. Енді Sony Imageworks қақыда кәпірсе, Sony Imageworks вообще зор студия. Вообще Sony намасы, японский компания, Imageworks, уже бітті дачырной компаниясы, SPI дейді, Sony Pictures Imageworks, SPE бар, Sony Pictures Entertainment. У киностудия болып, жүдейм кәтті киностудия, 3 Star, нештадыр кәтті-кәтті байық телевизоры көргенімізді шықады, Columbia Pictures, по-моему, Sony Imageworks-ке. 3 Star анық, Columbia анығымас, лекен жүдейм көп студия, известный студиялар, шо SPE-ге қарайды, Sony Pictures Entertainment-ке қарайды. Ресурсам жүдейм кәтті, возможностылайым жүдейм кәтті, Sony Imageworks-та вообще сказка ішілер. Мума, хама студиялардан фарқы жүдейм кәтті бүген. Біріншіден офисі башқаша бүген. Microsoft офисіна типасты бүген. Microsoft офис бұлан бітті здания. Үшті зданиясы бар, ямма-я. 1200 адам ішіледі. Ішілеген шо вақты. Мен ішілеткен вақтым зор проектілі бүген. Монстр в каникулах. Spider-Man Into the Birds, щоб паралельно кеткен проекті, мультяшный Spider-Man чықты, Оскар оген, кейін Lucky 13, байыгі, Любовь, смерть и роботы деген сериал чықты кен Netflix, үшаны 13-ші эпизод, ең яқшы эпизодларынан біттасын, Lucky 13 дейді, ұшы проект түсті ішілеген шо вақты, шо студия. Шынақыл бір ел Sony-да ішілеген ма, кейін ұжы ұрғаныш бұп қойген, Ванкуверді үшіна қынарса, айнықса Ванкуверді, специалистлі бітті жауды еч қачан отырмайды. Фақат ма үшінақ көч үйрі ұрады. Чүнкі, мысал үшін бітті студияда проекті өгеп қалады, кейін іші ол. Мысал үшін подготовы кетады, бұған бір елік кел кетіп қалышы мүмкін. Хар қыл вазият болады, мысал үшін бітті студияда бітті проект өгеп, екінші проект пайда болырса, башланырса, артистлер кетмастан студияна өтіп кетіп ұрады. Лекен шынақы тез көпінші вазиятлайын болады, іші ол, шан үшін башқа студияға өтіп кетеді. Шынақы болып көч үйір ұрады да. Бітті студияда мысал үшін кімнадыр қолады, кімнадыр қолышы яқшы көрады, кімнадыр өтады. Мен енді қызықып NPC-ге өткен ма, NPC-ден бір ярым ел ішілеген ма, Акумен проектіге алышкен, изначально, кейін Акумен-дан кейін Sonic деген проект бүген, шо Sonic-ді ішілеген ма, кейін Pokemon деген проект бүген, шо Pokemon-ді ішілеген. Онда ішілемеген ма, лекен параллельне кеткен, озгіне ярдан берген ма, шо проектке. NPC жүдейм бір қызық студияда, NPC бізаны индустрияда жүрген адамлар үшін однозначны студия масты. Кімнадыр мақтайды, кімнадыр ямаллайды студияны. Ямаллашын сабабы NPC концерн боп қойганды, байыгы штамповка заводы боп қойган. VFX ұлады үшінақ проект көп ке, ұлады проекті көп, көп олады и тез вақытта қылышке қаракет қылады. Құшан үшін переработка бой, көп ішіләшілі көп айып кетады, бұл бірінші. Екіншіден ұланы такт, нұмасы, бой, политика шынаққа ке, бой, специалистіланы ұрывының ұншыға яқшы қарамайды, дұрысын айтсын. Хар қыл, бой, бош, енді бошылыған адамларын ем алу ұрады. Құшан үшін студиялар кәтті-кәтті адамларын жүдейм көп. Сәл тартып ек студияда NPC. Яқшы таманы зор проекті көп. Зор проекті көп, и осы зор болады. Ма NPC-ге келіп, как специалист жүдейм осыдым. Фақат байыгы өзімін сақанмаз, общы артистлі башқа адделлабылан қанақы кәпләш, қанақы контракт, negotiation дейді, контракты байыға саудалашыш, сал үшін. Екі проекттан проекті өткінші сал дамалыш керек, маңшы жайларын әм, маңшы жайларын әм жүдейм көп байыға сабап болды маңын. Чүнкі іш көплігіден бір қылу әлі студияға қолып кетаз, іш білін. Адам жүдейм чарчайды.
Men Rossiyada ishlab, Rossiyada qotib ketganman, chunki Rossiyada ham ko'p переработкалар ko'p bo'lgani uchun men hech narsa qo'rqita olmaydi deb o'ylagandim. MPC ga kelib, men adashgan ekanman deb tushundim. Chunki stress juda ham ko'p bo'ladi, chunki mas'uliyat ham sal boshqacharoq. Soatiga ham kechikmaysiz. Ish topshirish kerak bo'lgan vaqt. Masalan, uchun bitta ishga 1 oy vaqt beradimi? 1 soat ham kechikmaysiz o'sha vaqtda. Kechiksangiz juda ham yomon bo'ladi. Faqat sizga emas, studiyaga ham. O'shaning uchun tepadan keladigan boyiga davleniya deydimi? Davleniya juda ham katta. MPC ni yana bitta zo'r qilgan ishi ular hayvonlar animatsiyasiga katta urg'u berdi, ko'p investitsiya qildi i o'sha narsadan menimcha yutib chiqdi. Ikkita proyekt, o'sha Lion Qirol Sher boyiga ekranizatsiya qilib chiqishdi. Keyin Jungle Book menimcha Oscar oldi. Ikkalasida ham bitta texnologiya ishlatilgan. Lekin ular MPC da Montrealda bor studiyasi, Vancouverda bor, Los Angelesda bor, по-моему, Нью-Йоркта бор и главный студиясы Лондонда. Jungle Book, Қырал Шыр, уже полный пайплайны Лондонда болған. Бізі Ванкуверде болған студиясы, у көпро анимационный маз эффектлеге көпро болған, специализированный болған студия. Эффектлеге дегенім, байк, су симуляциясы болған, шынақы нәрсі деген. CFX задачалар бўлса Лондон кетарди. Биза эффектларни қилиб берарди. Бизада эффект кучли команда бўлганди. Лондонда кўп кучлироқ бўйган анимация билан CFX. Шу яна нима деса бўлади MPC да? MPC чиниқтирган студия, кўп MPC дан кейин любой студия нима де жаннат бўлиб туйлади да. MPC да juda ham строги нималар дедлайн иш ko'p, стресс ko'p. 1.5 yil, menimcha 2 yil ishladim MPC да. 2 yil ishlab, keyin Digital Domain degan studiya men eng yaxshi ko'rgan studiyam. Men yoshligimda ham o'sha boshida o'sha 2006-yilda Digital domain qiladigan ishi faqat zo'r shoulerlar chiqarardi. Men kompyuterda qanaqa shouler bo'lsa ham skachat qilib bitta papka bo'lardi, o'sha digital domain shoulerlari, 100 ta shoulerlar bor edi. James Cameron ochgan studiya, Titanicni qilishgan boshida digital domain. O'sha studiyaga o'tdim keyin. Digital domainda ham 1.5 yil. Hozirgacha digital domainda ishladim. Pandemiya bo'lgandan keyin digital domaindan shu 80% ishchisi ishsiz qoldi pandemiyaning boshida. Men keyin digital domainda o'sha pandemiyadan keyin London Vancouverda edim o'sha payt. Bu yerdan shu ish tugashni boshladi. Ikkinchi joydan SideFX kompaniyasi. SideFX o'sha bu Houdini degan programma bor. Houdini, ruslar Houdini deydi, o'zi Houdini. Сал қиыроқ программа. Уже мен основной ішлеген программам, уже Houdini болады. Уже Houdini-ні разработка қиған уже компания. Houdini-ні разработчиклар, SideFX деген компания. Уже SideFX-тан нема келді, предложение келді. Уле яңгі, уже пайт 18.5 версиясы шықайтканды. Уже программа білан, демо ролик қылышмақшы еді. Уша проектке чақырышты. Енді SideFX маң үшін ұлы білмадым немады, чүнкі пайшысы 12 ел, 13 елден бірі уша программа дешілеймі. Уша программаны фанаты маң ұзым. Мысал үшін студиядан студияға өтіп, уже органыш болып қалды, бұнақ кәтті студиялар. Boshida hayajon bosardi, xursand bo'lardim. Keyin уже oddiy hol bo'lib qoldi, misol uchun studiyaga o'tish. Ko'p predlojeniyalar kelsa ham, misol uchun,
Мисол үчүн аялымдан предложение келген, кайтарып алганмын. Аялым катта студия. Мен үчүн эң катта кубанычлардан, бой курсант болушлардан биттеси şu болду. Бу жерден коронавирус, хамма энди Өзбекстанды билмадым, канака болду, лекин Ванкуверде анча катта вахыма болду. Ошо вахыма хамма вахыма кылгандан кийин адам сал түшкүлүккө түшүп калар экен. Ошо пайт мен үчүн зор вакыт болду. Наоборот, боёги чалгыш нима вакыт болду мен үчүн. Ошо side effects бир ой, бир жарым ой side effects менен иштедим. Кийин главный боёги side effects ошо сайтта да главный страницасына чыгарып койду. Интервью алдым. Мен ошо хамма иштеген нималардан. Ошонун ичинде мен ам турумман. Халыча бар менимче. Битте катта эришкен нималардан биттеси деп эсептейман да ошо ошо компания менен иштегенимде. Кийин ундан кийин Unreal Engine Epic Games деген компания бар. Unreal Engine деген программасы Game Engine бар. Улар асосан оюн менен шугулланарды. 2 жылдан 2 жыл алдын улар киноге кириши башлады. Улар жаңы технология алып кирип жатты азыр, real time технология. Ошо real time технологияны өргөтүш максатында, тааныштырыш максатында грант элон кылды. Грант элон кылды. Гранттын шарттары шунака 5 жылдан кам опыты болмаслык болуш керек бой кандидатты кино сахасында, кино, телевидение яки VFX сахасында и реал-тайм технологияга кызыкыш болуш керек. Şu нумадан 50 та адам тарлап алышты. Ошонун ичинде мен ам бар эдим. Ошо грантлы пулга пул берип $10,000 стипендия берип, бир ай окутуш программасы болду. Иш кылып бош отурмадым. Digital domain'дан ошо хамма иштен кеткенден кийин ам бош отурмадым. Ошо Unreal Engine программасына окуп чыктым, real-time технологияларын өргөнүп чыктым. Hozir 2 oydan beri hozir mana yana ishni boshladim. 2 oy oldin просто dam olib yurdim. Dam olish ham qanaqa freelance qilib yurdim. Rossiya bilan, Yaponiya bilan ishlab yurdim. O'zbekiston. Hozir udalyonni yoki masofadan turib Vancouver bilan Method degan studiya bor. Shu Methodda ishlayman. Birinchi narsa struktura. Menimcha hamma sohada ham shu. G'arbda, zapadda. Hamma zadachani mayda-mayda zadachalarga bo'lib tashlaydi. И yaxshimi, yomonmi, yaxshi tomonlari ham bor, buni yomon tomonlari ham bor. Lekin katta masshtabda ish bo'lganda shu mayda zadachalarga bo'lib tashlashi menimcha foydali. Kelgan specialist, studiyaga kelgan specialist o'zi bilgan, o'zi qilib yurgan ishni qiladi faqat. O'zi qilmagan ishni qilmaydi. Hech kim misol uchun men effektlar bo'yicha nima specialist bo'lsam, menga bironta kelib model qilib ber yoki animatsiya qilib ber demaydi. Faqat o'zimning ishimni qilaman. Bitta shu yaxshi tomon. Albatta bo'ladi, конечно, boshida bo'ladi. 1 yildan keyin o'rganib qolasiz. 1 yildan keyin oddiy ish bo'lib qoladi. Qiziqish bo'ladi baribir, ish o'ziga qiziqish bo'ladi. Lekin boyiga Gollivudga, kinoteatrga chiqadi, butun dunyo ko'radi degan narsalar уже unaqa fikrlar bu eskirib qoladi. Boshida kino qilsangiz, misol uchun bizda unaqada bitta kino tugatsangiz keyin закрытый показ bo'ladi-ku. O'shanga chaqirishadi. Birinchi biz borib ko'ramiz. Kinoteatrlarda hali odamlar kelmasdan birinchi показ, misol uchun o'sha boyga avtorlari kelib ko'radi. O'shanda biz ham bo'lamiz. Kino tugagandan keyin boyga kinoteatrda oddiy kinoteatrdan bitta katta farqi kino tugagandan keyin titr boshlanadi-ku. Hamma tomoshabin chiqib ketadi.
birinchi pokazda titr boshlagandan keyin hammasi o'tiradi-da. Kino boshlanganda o'sha ko'rib bo'lingan-ku. Zerikib o'tirasizda, titr boshlangandan keyin hamma e'tibor beribdi o'sha titrlarga qarab qarab o'tiradi. Hamma rasm. Shunaqa qilib kino chiqsa, rasmga olib internetga qo'yish shunaqa qiziqishlar bo'lganda. Bir yil, ikki yildan keyin uje unaqa qiziqish qolmaydi o'sha. Boshida g'urur bergan. Treylerni ham birinchi biz ko'ramiz-ku. Treylerni ham o'zimiz qilamiz-ku. Treyler uchun bitta effekt qilinadi, keyin kino uchun o'sha effektni olib, yana mukammallashtirib, yaxshiroq qilib, keyin kinoga chiqarib yuboramiz. Keyin yana bitta nimasi, misol uchun kino chiqmasdan oldin hech kim u haqida hech narsa yozishga haqqi yo'q-da. Misol uchun yozsa qiyin bo'ladi yozgan odamga. NDA degan narsa bor. Bu ham taynadan, biznes taynada bu ham. Shuning uchun treyler chiqishdan oldin yozgis keladi-da boshida. Mana shunaqa kinoda ishlayapman, mana shunaqa treyleri bor. Degis keladi, lekin boshida qiyin bo'lgan. Shunaqa narsalar, lekin treyler chiqqandan keyin ham xursand bo'lib, uydagilarga jo'natib yoki oshna-og'aylarga jo'natib. Keyin bu ham sekin-sekin o'sha o'rganish bo'lib qoladi. Hozirlar misol uchun qiladigan kinolarni ko'p, misol uchun bir xil qiladigan har doim ham zo'r kino qilmaysizki, bir xil paytlar kino yoqmaydi o'zingizga, to'g'risi. Arqani effekt yoqishi mumkin, qiladigan jarayon yoqishi mumkin, lekin kinoni o'zi yoqmaydi. Shunaqa narsalar ham bo'ladi. Shuning uchun g'urur degan narsa, bilmadim, hozir yo'q, hozir to'shni yo'q uni. Biletni bizga beradi. Men hech qachon olmaganman o'zim ishlagan kinoga. Chunki bilet beradi. Bir marta olganman, chunki oilam Londonda bo'lmagan, shunaqa period bo'lgan, Londonda bo'lmagan, shu fantastikiy tvari chiqqanda ko'ra olmaganmiz birga. Keyin men borib o'zim ko'rganman, keyin birga ko'rganmiz. Shunaqa nima jarayon, shunaqa payt, shunaqa situatsiya bo'lgan. Hozirlar ko'rmayman. Agar Aquaman'ga tushganman, chunki Aquaman'ni kinosini o'zi yoqqan, effekti ham o'sha ishlash jarayoni yoqqan. Sonic'ga bormaganman, misol uchun. Sonic yoqmagan boshidan. Bir xil kinolarga tushasiz, bir xil kinolarga tushmaysiz, lekin sotib olib kamdan-kam bir marta bo'lgan. O'zim ko'rmaganman. Bir marta ham ko'rmaganman. Bitta odam bilaman. Uni bilan ham yaqin tanishmasman. Prosta Facebookda gaplashganmiz. Gaplashmaganmiz, prosta Facebookda do'stimda bor. Qanaqadir kommentariyalarda gaplashgan bo'lishimiz mumkin. Toshkentlik Timur Hajayev. Hozir Oregonda Laika degan studiya bor, bilasiz. Stop motion qiladi. Zo'r studiya ham. O'sha studiyada kompozitor bo'lib ishladi. Bitta o'sha odam bilaman. Yana bitta nima? NPC'ga kelganimda bitta qiziq voqea bo'lgan. Kuxnya bor edi, 6-etajda kuxnya. Kuxnyaga chiqib, onam bilan gaplashganman-da o'zbekcha. Onam bilan gaplashdim, bitta rus bola yugurib kelganda. Iz Toshkenta degan. Iz Uzbekistana deganman. U ham Ваня оты, Ташкентли бала екен. Фақат у VFX сахасында емес, осы студияда системный администратор болып ішлеген. У билан хазір яхшы қалым болып қалғанбыз, осы пайт шунақ танышқанбыз. Лекин VFX бой эффектлі қыла деген Голливудта менімше осы Тимур Хаджаевтан башқа еш кім жоқ. Тимур Хаджаев мен болса ем мен танымаймын. Болуы мүмкін, лекин мен еш кім танымаймын. Tavsiyam. Hozir osonroq bo'lib qoldi. Hozir agar pandemiyani hisobga olmasa, agar pandemiyadan xudo xolasi chiqib ketsa, hozir ancha oson bo'lib qoldi bu narsa. Chunki kompyuter arzon, birinchidan. Texnologiya arzon hozir. Misol uchun 4000, 5000 dollarlik kompyuter hamma narsani qilib beradi. Karyera uchun, misol uchun, chetga ketish uchun 4000, 5000 investitsiya menimcha katta investitsiya emas.
dasturni o'roqlar juda ham ko'p. Boshida aytganda, biz o'rgangan vaqtimiz asosan kitobdan o'rganganmiz yoki yarim chala qolgan boyga instruksiya bo'lgan F1 deb olsak, help chiqadi-ku programma. O'shandan o'rganganmiz. Hozir unaqa vaziyat emas. Hozir YouTube bor, YouTube'da millionta. Agar kompyuter bo'lsa, tekinga o'rgansa bo'ladi menimcha. Tekinga o'rganish qiyin. Kursga borib o'rgangan ko'p afzalliklari ko'p, lekin umuman sharoiti bo'lmasa deyman-da, odam. Umuman sharoiti bo'lmasa, birinchidan o'rganish kerak, yaxshi o'rganish kerak programmani. Programmani emas, umuman mana shu disiplinani o'zini. Menimcha programmani umuman farqi yo'q. Qanaqa programmada ishlash bo'lsa ham, misol uchun, o'z disiplinani o'zini o'rgansa, o'rganish uchun qanaqa o'rganiladi uni? Faqat ish qilish kerak-da. Faqat video urokka qotib qolmaslik kerak. Ko'proq o'zini proyektni nimalardir o'ylab, misol uchun, animator bo'lsa, menimcha animatorlarga osonroq ham daje boshqa sohalardan ko'ra. Chunki animatoriy kontent problema emas-da. Любой bitta kinoni olib, bitta parchasini olib, o'shani reference qilib ishlatib, o'shani animatsiya shunga o'xshatib animatsiya qilsa bo'ladi yoki ko'p Disney multfilmlari bor, o'shalardan qarab animatsiya qilsa bo'ladi. Qilish faqat ishlash kerak. Ishlash kerak. Qanaqa ishlash kerak? Faqat bitta kichkina mini proyektlar qilib o'ziga o'sha proyektlarni bajarish kerak. Oxirgacha tugatish kerak. Yaxshimi, yomonmi? Boshida yomon bo'ladi. Hech kim yaxshi qila olmaydi boshida. Boshida yomon bo'ladi. Keyin sekin yaxshilanib ketaveradi. Ko'proq ishlash kerak, ko'proq harakat qilish kerak, keyin yana bitta narsa muhitdan bo'lish kerak shunaqa menimcha. Shunaqa muhit bo'lsa, yon atrofda ham o'shanga 3D ga, vizual effektlarga qiziqqan odam bo'lsa, osonroq bo'ladi o'qish ham, nima qilish ham. Chunki agar yoningizda faqat o'zingiz o'shanga qiziqib, yoningizda hech kim bu narsaga tushunmasa ham chalg'ishlar ko'p bo'ladi, keyin fikr boshqa narsalarga ketib qoladi. O'shaning uchun atrof muhitda ham, misol uchun, o'sha nima deydi, единомышленник deydimi, o'sha bir xil o'ylaydigan, o'sha bir xil o'sha narsaga boyiga VFXga qiziqadigan odamlar bilan yaqinroq bo'lib nima qilish kerak, keyin eng главный narsa portfolio. Portfoliodan главный narsa yo'q. Portfolio bo'lsa, O'zbekistondan turib to'g'ri Vancouver kelsa ham bo'ladi hozir. Menimcha birinchi sababi iqtisodiyot. Ekonomik sabab, chunki ekonomik sabab degani talab degan narsa. Misol uchun arxitekturni vizualizatsiya bizda oqsamagan, to'g'rimi? Bizda yomon emas arxitekturni. Chunki nimaga? Chunki talab bor. Kino sohasida yoki multfilm sohasida oqsaganining sababi kino sohasining ekonomikasi bizda yo'q. Oqsagan emas, yo'q o'zi. Kinolar chiqsa faqat kinoteatrga chiqadi. Kinolarning byudjeti o'zingiz bilasiz, 1.5 ming dollar deb eshitdimman, o'rtacha. Qanaqa kompyuterni grafika bo'lishi mumkindan keyin. Birinchi sababi shu, ikkinchi sababi hozir, lekin menimcha tepaga ketadi, hozir uni ham aytaman. Ikkinchi sababi maktablar yo'q edi. Hozir menimcha hozir bor, sizlarning maktablaringiz bor, keyin Let's Animate bor, White Line sizlarniki, keyin yana bir ikkita maktablarni eshitganman. Shunaqa maktablar, shkolalar paydo bo'lur. Ko'proq nima bo'lursa yoki rivojlanib ketaversa ancha katta ta'siri bo'ladi. Yana bitta sababi, oqsaganining sababi, misol uchun programmistdan oldin 5 yil oldin ham udalyonda ishlash mumkin edi-da. Vizual effektda udalyonda ishlash hozirgacha, o'tgan yilgacha просто fantastika edi, hech kim ishlamasdi. Chunki kuchli kompyuterlar kerak, bu bitta sabab. Ikkinchidan NDA yana boyiga tayna, misol uchun $100 million, $500 million kino oladi, keyin
materialni internetdan Google Drive'dan tashib yubormaydi, to'g'rimi? Shuning uchun shunaqa problemalar bor. Hozir texnologiyalar rivojlanib, misol uchun udalyonni rešeniyalar paydo bo'lib, misol uchun men hozir ishlasam ham o'zim kompyuterimda ishlamayman, brauzerdan kirib Vancouverdagi kompyuterda ishlayman, misol uchun. Shunaqa texnologiyalar paydo bo'lib, kompyuterning grafika o'sadi, xudo xolisa. Oqsaganini sababi, misol uchun, nimandir ayblab bo'lmaydi bu narsa, prosta shunaqa vaziyat bo'lgan. Bir tarafdan tushunaman pul sarfini, chunki ishdan pul kelishi kerak, to'g'rimi? O'ziga misol uchun yosh bola, yosh odam kasb tanlayotganda pul masalasi juda ham muhim, ayniqsa hozirgi vaziyatda. Lekin faqat pul motivatsiya bo'lsa, kirish shart emas, chunki pul keladi, bu soha yaxshi pul beradi. Ish qachon to'xtamaydi, ish juda ham ko'p i borgan sari ish ko'payib ketaveradi bu sohada. Lekin birinchi motivatsiya pul bo'lsa, birinchi qiyinchilikdan keyin, chunki qiyinchilik ko'p bo'ladi, bittada o'rgana olmaysiz. Ochib ko'rasiz, keyin yopasiz, programmani ochib ko'rasiz, tushunmasdan keyin bo'y depressiyada yopasiz programmandan keyin bir hafta, ikki hafta qarolmaysiz programmani. Shunaqa qiyinchiliklar bo'lganda, faqat pul motivatsiya bo'lsa, vaqtingiz bekor ketib qo'yasiz. Yarim yo'ldan yoki yo'lda yarmini yarmidan tashlab ketib yuborasiz. Lekin bitta narsaga garantiya, agar ish mana shu sohani astoydil o'rgansa, juda ham qiziqarli soha. Luboy nimasi, luboy razdeli mana shu sohani juda ham qiziqarli. Juda ham ko'p pluslar beradi. Faqat pul emas, puldan tashqari juda ham ko'p bonuslar beradi. Bonuslardan bitta eng kattasi xohlagan katta davlatingizga, boyiga rivojlangan davlatga borib sayohat qilib kela olasiz. Sayohat qilib kela olasiz deganim, borib yashab, shu yerda ishlab, agar yaxshi specialist bo'lsangiz, hozir ham misol uchun mana 5-10 yil o'qitim bilan xohlasam Londonga ketaman, xohlasam Amerikaga ketaman, xohlasam Avstraliyaga ketaman, Nova Zelandiya, ko'p nima, Yevropaga, любой nimasiga studiyalar ko'p. Boraman desam, vazmonchisi bor. Nimaga? Chunki o'sha именно qo'limda hunarim bor degan uchun. Puldan ham, pul faqat motivatsiya bo'lmasligini yana bitta sababi shu-da. Puldan tashqari juda ham ko'p bonus bo'ladi. Bu sayohat, dunyo ko'rish, keyin atrof muhitga qiziqish o'sadi. Misol uchun animatorlar, men ana animatorlar sizlar yaxshi tushunasizlar bu narsani. Odam qanaqa qilib qo'lini ko'taradi, qanaqa qilib kuladi, nechta frame ketadi. Real hayotda ham faqat o'sha narsalarga e'tibor beraverasizlar, to'g'rimi? Animatsiya bo'lmasa, o'sha narsaga umuman e'tibor bermasiz. Men ham, misol uchun, suv yoki portlash, bilasizmi, portlash 9-ta frame'da bo'ladi. O'rtacha portlash. Portlash eng kuchli nimasi 9-ta frame deganim, 1 sekundda 24-ta frame deb olsak, 9-ta frame nechta bo'ladi? Sekundda nechtadir qismi bo'ladi. 2.5-ta qismi bo'ladi, 2.5-ta qismi. Shunaqa narsalarga nima deydi? Umumiy qilib aytganda, hayotga qiziqish yoki boyagi har xil hayot atrof muhitda bo'ladigan protsesslar, jarayonlarga qiziqish oshadi. Bu narsa puldan ham muhim narsa deb o'ylayman. Boyagi vavlechonnosть, boyagi hayotga qiziqish, jarayonga qiziqish xudojniklarda bo'ladi yoki injenerlarda yoki bizada bo'ladi. Bu narsani his qilgan odam tushunadi. Bu narsani misol uchun ko'pchilik bizada, menimcha O'zbekistonda kamdan-kam sohada bu narsa bo'lsa kerak. Mana shunaqa deb o'ylaymanda. Bu puldan ham muhim narsa deb o'ylayman. O'shaning uchun faqat pulga emas, pulga qiziqadigan odamlarga shunaqa deyman, agar shu narsaga sal qiziqish bo'lsa, tortinish bo'lsa, o'rgansanglar puldan ham ko'p narsa keladi. Faqat boshida pul o'ylash kerak emas. Chunki boshida aniq bilaman, pul сразу kelmaydi. Ko'p tekin proyektlar bo'ladi.
ko'p proyektlarni o'zingiz uchun ishlaysiz, ko'p proyektlarni kimlardir uchun ishlaysiz, kimlardir sizdan foyda olib ketadi o'sha proyekt. Lekin u narsani ham yomon deb bilish kerak emas, chunki opt juda ham ценный narsa, uni pulga sotib olib bo'lmaydi. Masalan, million pul berib ham, masalan, yonida million dollar bo'lsa ham opt sotib olib bo'lmaydi. Opt faqat shu o'zining qo'li bilan, o'zini miyasi bilan qilib opt olish mumkin. Hozir aytib o'tganda bitta qadrli narsa o'sha boyiga har xil внимательность deydim, nima deydi o'zbekcha? E'tibor. Atrof muhitga e'tibor kuchayadi. Bu narsani qiyin tushuntirib berish, lekin bu qadrli narsa men uchun. Yana bitta narsa dunyo ko'rdim. Ko'p davlatlarda bo'ldim. Har xil millatlar bilan tanishdim. Qadrdon og'aylarim, o'rtoqlarim hozir bittasi turk, bittasi kanadiyats, Vankuverdan, Polshadan, Litvadan, har xil davlatlardan, har xil millat bilan tanishdim. Bu ham ko'p ko'p nima deydi, hayotiy darslar olib keldi. Qo'limda hunarim borligi yana bitta yaxshi narsasi. Hozirgacha Xudoga shukr hech qachon ishsiz o'tirganim yo'q. Qayerga borsam ham Rossiyaga borsam misol uchun ish bilan boraman. Aniq bitta ikkita proyekt bo'lib qoladi. Bir hafta, ikki haftaga chaqirishadi. Bu ham menimcha yaxshi narsa. Shu qadrli narsalar. Oylik men umumiy qilib ayta olaman. Rossiyada misol uchun mani sohamda 70 ming 100 ming rubldan boshlanadi oylik. 1000 1.5 ming dollar boshlanish. 1000 1.5 ming dollar. Opitni specialistlar 6000 7000 dollar oladi. Vankuver, Rossiyada. Londonda eng kirish oyligi Londonda mayli mana Londonda men birinchi oyligim 38 ming funt bo'lgan. Yiliga. Yiliga. 38 ming funt bo'lgan. Qizig'i 38 bankdan shot ochguncha oyligingizni ko'rsatish kerak-da. Inostranniy grajdanin bo'lsangiz, oyligingizni ko'rsatish kerak. Birinchi borganimda o'sha boyiga kontraktni olib berganimda oyligimni ko'rganda boyiga nima bankda klerk oyligingiz zo'r ekan-ku degan, qayerda ishlaysan degan. Вообще zo'r ekan. Keyin men ham o'ylaganman, zo'r ekan oyligim. Keyin yashashni boshlaganimdan keyin bilganman, Londonda juda ham qiyin yashash. Bilmadim qanaqa qilib yashaydi odamlar. Men 38 ming oylik bilan nima deydi? Ulab-ulab yashaganman. Vankuverda, Kanadada boshlanish oyligi 60 ming dedi bizani. 60 ming dollar yiliga. Opitnilar 200 minggacha oladi. 200 ming dollar. Rost, rost chunki boya aytib o'tgandi. E'tibor boshqa narsaga tortib qoladi. Misol uchun ekstravertlar bor. Ekstravertlarning bitta nimasi ular odamlar bilan gaplashishni yaxshi ko'radi. Keyin odamlar qanaqa nastroyeniyada hozir nima demoqchi, o'sha narsalarni sezib turadi. Agar keyin introvertlar bor.
u menimcha yosh bilan o'zgarib tursa kerak. Men oldin ekstravert edim. Masalan, uchun hamma bilan hozir ham shunaqaman, prinsipi. Odamlar bilan chiqib ketaveraman, lekin ko'p gaplashib qolsam, ko'p odamlarning ichida bo'lib qolsam, o'sha keyin sog'inishni boshlaydi odam. Chunki qiladigan ishlarni ko'pi bizada ko'p boy o'ylash talab qiladi. Ko'p наблюдениyani talab qiladi. Misol uchun bitta effekt qiladigan vaqtingiz ko'p narsalardan primer namuna olishingiz kerak bo'ladi-da, boy reference deydi. I u narsani ko'p o'ylash kerak. Xohlaysizmi yo'qmi, o'sha привычка bo'lib qoladi o'sha narsa. O'shaning uchun odamlar bilan gaplashish qiyin bo'lib qoladi. Odam kimdir sizga nimadir gapirib turgan vaqti miyangizda boshqa protsess bo'lishi mumkin-da, boy ish haqida ketib qolishi mumkin. O'shaning uchun sal noqulay bo'lib qoladi gaplashish. O'shaning uchun odamlardan olib qochishi rost, lekin hammasi IT da hamma spetsialist unaqa emas. Masalan, uchun bizda men e'tibor berganim, boyki Adella bordim-ku. Rotoskoperlar juda ham nima? Ekstravert. Chunki ularda ma'lumcha nima yo'q-da. Ularniki faqat anu mayda ish bo'lgani uchun muzikani qo'yib, men masalan uchun muzika bilan ishlamayman vobshe. Chunki muzika atlikat qiladi, boy o'ylash. Bizani ish matematika bilan ko'p bog'liq-ku. Ko'p matematikaga boy operatsiyalarni miyada birinchi nima qilib, даже vizualni ham tasavvur qilish, vektorlar qanaqa ketadi, shunaqa narsalarni tasavvur qilish kerak. Muzika bilan ishlash qiyin. Rotoskoperlar bemalol muzikani qo'yib oladi, gaplashib ishlab turaveradi. O'shaning uchun bir xil nimalar, bir xil departamentlar juda ham ekstravert. Odamlardan umuman olib qochmaydi o'zini. Naborot qoldizga kelib olsa keyin ketgisi ham kelmaydi. Hayda bormasangiz keyin. Shunaqa, lekin общий stereotip bor shunaqa. Bitta klassika man to'yim bor, o'shani montaj qilib bera olsam deb. Yaxshi klassika. O'g'lim bor, o'rgatib bera olasanmi deydi. Uni ham o'rgatib berasiz. Shunaqa noodatiy savollar. Kompyuterchimisan deydi. Ha, bittasi. Bu ham menimcha ko'p nima bo'lib ketadi. Men o'zi birinchi ta'sir qilgan odam menimcha dadam. Dadam elektronik injenerlarda o'zi. U biza meni sohamdan ham qiyin soha. Men umuman aqlim yetmaydigan soha. Yoshligimizdan kompyuterlar bo'lgan uyda, texnika bo'lgan, o'shandan texnika bilan texnikaga qiziqish bo'lgan menda. Kompyuterga qiziqish bo'lgan. Birinchi ta'sir qilgan odam menga o'sha dadam bo'ladi. Keyin onam. Birinchi o'sha boy kompyuter kursiga qo'ygan odam onam bo'ladi. O'zlari olib borib 6 sinfda, 7 sinfda. O'shanda ham kompyuter kursini o'rganganman, ham rus tilini o'rganganman. Ikkalasi ham juda ham yordam bergan keyin. Rus tilini bilishim juda ham katta yordam bo'lgan mening ishimda. Ustozlarim bo'lgan, bitta ustozim Sobir aka degan bitta odam bor. O'sha Gold Vision'da ishlaganimda Sobir aka. Balesh bo'lgan mening. O'zi menimcha $30 $40 kitob olib bergan maya. O'sha payt men student bo'lib yurgan, menim bo'lgan. Juda ham katta hissasini qo'shgan o'sha qo'shgan odamlardan bittasi Sobir aka. Uylarda qolganman, qolib ishlaganman shunaqa. Menimcha shu. Yana kimlardir esimdan chiqib qo'yadi. Izzatilla aka o'sha Gold Vision Graphics direktori Izzatilla aka. Ular ham ko'p katta yordam berganlar. Minnatdormiz. Katta rahmat aytaman hammalariga. Ushbu loyihamiz orqali o'z kuchi bilan hozirda katta yutuqlarga erishgan insonlarni yoshlarimiz uchun namuna qilib ko'rsatishni va ulardan o'zlari uchun kerakli saboqlarni olishni maqsad qilganmiz.